o'tgan darsda biz siz bilan oltin gugurt to'rt oksidi haqida gaplashib o'tgan edik va bu molekulaning fazoviy tuzilishini bundan tashqari uning shaklini ko'rib chiqqan edik shu darsimiz davomida e'tibor qilgan bo'lsangiz molekula uchun uch xil strukturani chizib ko'rsatdim va bu strukturalarning qaysi biri ko'proq to'g'riroq ekanligi haqida hozir gaplashib o'tamiz buning uchun har bir strukturaga ko'proq e'tibor qarataylik masalan mana bu molekulamizni ko'rib chiqaylik bu molekulada oltin gugurt atrofida nechta elektron borligini sanab chiqamiz bog' hosil qiluvchi elektronlar bizda 8 sakkiztani tashkil etadi ya'ni 4 to'rtta bog' ta elektronn tashkil etadi mana bu juft elektronni hisobga olganda biz 10 ta elektronga ega ekanligini ko'rishimiz mumkin natijada oltin gugurt o'zining atrofida oktetga nisbatan ko'proq elektronni qamrab olgan ekan ammo molekulaning o'ziga xos yaxshi tarafi shundaki unda umuman formal zaryadlar yo'q shuning uchun ham u ancha barqaror hisoblanadi bundan tashqari oltin gugurt 3 davrda joylashgan va u uchun oktetdan ko'proq elektronga ega bo'lish normal holat hisoblanadi kelinglar mana bu molekulalarga e'tibor qaratamiz bu molekulalar o'zida formal zaryadlar tutishadi va bu holat ularni juda ham beqaror holatga olib kelishini bilamiz ana endi oltin gugurtning atrofidagi elektronlarga e'tibor qarataylik bunda ikkita to'rtta oltita va sakkizta elektron mavjudligini ko'rishimiz mumkin ko'rinib turibdiki bu holatda oltin gugurt oktetga erishgan ana endi o'zimizga xulosa chiqarishimiz kerak ya'ni bizda ikki xil variant mavjud qaysi variant to'g'riroq oktetga erishgan oltin gugurt formal zaryadi bilanmi yoki formal zaryadlarsiz oktetga erishmagan oltin gugurtli molekulami albatta formal zaryadlar molekulani ko'proq beqarorlikka olib keladi shuning uchun ham hisoblashlarga ko'ra oltin gugurt to'rt oksidi molekulasi ko'proq mana bu holatda mavjud bo'la olar ekan albatta bu degani mana bu rezonans strukturalar xato u holatda oltin gugurt mavjud bo'lmaydi degani emas albatta ular holatida ham oltin gugurt to'rtoksidi mavjud bo'la oladi va mavjud bo'ladi ham bol ammo bularning qiymati biroz kamroq ya'ni kam foizda oltin gugurt to'rtoksidi quyidagicha holatda turadi aslini olganda bu ikkita strukturani qo'shgan holatda aniq bir gibrid formani hosil qilish mumkin gibrid forma, forma deganda biz mana bu formani ko'rishimiz mumkin ya'ni oltin gugurt unga bog'langan ikkita kislorod ammo ikkala kislorod ham oltin gugurtga juft bog' bağ orqali bog'lanmagan balki juft bog' va oddiy bog' oralig'ida joylashgan gibrid bog' bağ orqali bog'langan bu bog' bizga molekulaning haqiqiy strukturasiga yaqinroq holatni olib kelib beradi chunki hisoblashlarga ko'ra oltin gugurtdagi ikkita kislorod bilan bog'langan bog'lar mana bu qism birinchisi va ikkinchisi mana bu qism o'lcham jihatdan teng uzunlikka ega ekan bundan kelib chiqadiki biz aynan mana bu strukturani va mana bu strukturani yuz foiz to'g'ri deya olmaymiz uning o'rniga biz ularning gibrid holatdagi o'rtacha holatdagi mana bu strukturasini olishimiz mumkin va o'z o'zidan oltin gugurt to'rt oksidi quyidagicha va mana bu holatda mavjud bo'la oladi deb aytishimiz mumkin aslini olganda esa uchchala molekulani ham to'g'ri hisoblashimiz mumkin chunki ular uchchala holatda ham molekulaning strukturasini fazoviy tuzilishini bundan tashqari elektron bulutlarning fazoviy tuzilishini shaklini ko'rsatib bera oladi ya'ni elektron bulutlar uchchala holatda ham uchburchak shaklni ya'ni tekis uchburchak shaklini oladigan bo'lsa molekulamiz fazoda burchakli strukturani olishini kuzatishimiz mumkin bundan kelib chiqadiki uchchala molekulani ham biz to'g'ri deb olamiz va qaysi biridir xatoroq qaysi biridir to'g'riroq degan fikrdan uzoqlashishga harakat qilamiz